Tramplin degan narsa bor, uni hech kim bilmasa kerak. Mana agar samolyotlar, mashinalar gazlab keladi, keyin shunday uchadi, mana dumpoqlikda. Ichida ham bitta bor ekan mana yerda moniki. Hop, men uchdim shu yerdan, anaqa borib tushdim. 10 kilometrga o't ekan bu. Mana братан bu yoqdan o'tyapti-da. Va man o ana opa ketdi jentracha. Mana shu ishtixonni ichida ekan bu. Kim uchmoqchi bo'lsa, kelsangizlar, tezroq haydab kelsangizlar, uchib ekansizlar. Bir 4 kilometrlarga o't ekan. Undan uchib kelib, olib kelib mana яма ga say ekan qizag'ardi. Ha. Mana shu ishtixonni ichini open byudjetiga qo'shib bersangizlar, mana Toshkent Buxoroga qatnaydigan брат larni o'zi bizlarga lalashib, ovoz yig'ib shuni opendan o'tib olaydi go'rbola qilib. Umrlaringizdan baraka topingizlar. Toshkent Buxoro qatnaydigan брат lar tez haydab kelsangizlar, ishtixonda post oltida shuni uchsangizlar, mana Loyishga borib tushasizlar. To'ylar muborak.